Assalomu alaykum, hurmatli chekichilar kanalimiz a'zolari. Xo'p. Rossiyadagi akalar uchun ozgina yangilik qoluvdi. Mana mana shu yangilik bosmalar har xil spiska mana. Har xil turdagi spiskalar mana. Jimjimaychi bu. Rossiyaga ketyapti. Mana har xil razmerda. Hamma gullardan bor. Mana kesmali gullardan ham to'tta qo'shib qo'ydim yangilik qilib. Bu ham yaxshi chiqadi. Xo'p, mana non bo'lsa degan. Videosini tashaganmiz, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Xo'p, mana simli gullar, kegali gullar. Bulardan hammasidan bor. Xo'p, somsa qiluvchi akalarimiz uchun somsa anaqa jovalar bor. Yog'oni ham bor, har xilidan. Somsa chumichlar bor. Xo'p. Bu kaba chekichlar. Har xil assortimentda bulardan ham bor. Katta razmirli chekishlardan bir to'rtta qo'shib qo'yganmiz. Kerak odam o'zi mana lichkamizga yozsa, telefon numarı beraman. Rossiyadagi akamiz bilan aloqaga chiqib, olishaveradi. Mana har xil gullar bor. Yangilik gullardan jo'natib o'tganmiz oxirgi yangiliklardan. Mana. Xo'sh. Garelka, tandir, xullas novochilikka ishlaydigan barcha instrumentlar bor. Bemalol aloqaga chiqib olaverasizlar. Anaqa qo'ziqorin barcha turdagi narsalar bor, yog'liqlar.